Sizga aka, muborak bo'lsin. Rahmat, akajon, rahmat. Omad, hammaga omad. Ko'rdim, ko'rib, tomosha qilib o'tirgandim. Muxlisimizman. Chaqmoq chaqqanday bo'ldimi, aka? Albatta, bitta tez olib ketyapti. Assalomu alaykum. Men Surxondaryo viloyati Qumqo'rg'on tumanidan keldim. Milliy shou o'yinidan ikkita, 21-turda ikkita bilet olgandim. Bittasida yutuq chiqdi. Mana Cobaltimiz chiqdi. O'zimizning nomimizga o'tkazib berishdi. Mana minglab obunachilarimizga mashinalar topshirib kelyapti. Menga ham nasib qilgan ekan mana shular safarida. Boshqa obunachilarimizga ham tilaymiz shuni. Yutingizlar, omad, mana o'zimning nomimga o'tkazib berdi. Hammaga omad. Mana obunachilar, bu haqiqat ekan, va akamiz yutgan ekan, topshirildi. Tabriklayman. Biz ham o'zi o'ynab kelamiz hamisha. Yana ham o'ynaymiz, ya gaziga bosamiz. Bu haqiqat ekan, birdaniga o'tkazib beribdi. Aka, tabriklayman. Nasib qilsa yaxshi kunlarga. Milliy shou zo'r.